بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خيامتني كتا علامات خصوصا لبركاته درس المزيد عميت أمس دجان لقل ديان إشلار دان ومدينة يكير مخشب ولادا مدينة أهلا dajjolni madinaning oldiga kelib turganligini ko'rib turadilar dajjol va u e bilan birga borganlar ham kuzatib turadilar mana aytdik dajjol keladida bitta oyog'ini ana shu sabaha degan joyga qo'ygan paytda madinada yer titraydi munofiqlar va fosiqlar kofirlar madinani tashlab dajjol tomonga o'tib ketadilar shunda nabiy sollallohu alayhi vasallamdan sahih hadislarda keladi rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki bir yigit dajjolni ro'parasiga chiqib boradi u odamlarning eng yaxshisi yoki yaxsh yaksilad, yaxshilaridandir deydi rasululloh sallallohu alayhi vasallam dajjolni oldiga kelgan paytda dajjol unga seni robbing ekanligimga menga guvohlik ber deydi haligi yigit sen rasululloh sollallohu alayhi vasallam bizlarga xabar bergan dajjol ekanligingga guvohlik beraman deydi shunda mana shu holat ana shu davrgacha insonlarga biz o'qiyotgan mana shu ilmlar meros bo'lib yetib borishligiga bir dalil bo'ladi dajjol uni fitnaga solib yonidagi kishilarga aytadiki agar men buni hozir o'ldirib qaytadan tiriltirib bersam meni sizlarning robbingiz ekanligimga shubha qilasizlarmi deydi atrofidagi kofirlar yo'q agar sen buni o'ldirib tiltiradigan bo'lsang seni robligingga shubha qilmaymiz deydi shunda yigitni ushlab turadi yerga yotqizib urdiradi ya'ni kaltaklashadida meni robbim deysan deganda de, yigit rad javobini beradi shunda dajjol buyuradi yigitni yerga o'tqizib boshidan arra solib ikkiga bo'lib tashlashadi ikkiga bo'lingan jasadini ikki kchakkiga qo'yib o'rtasidan dajjol shunda yurib o'tadi yurib o'tadida butun musulmonlar ham bu narsani kofirlar ham kuzatib turadi dadjol bu ikki qismni o'rtasidan o'tib bo'lganidan keyin tur o'rningdan deb buyuradi shunda bir ajib bir holat yuz beradiki ana vu ikkiga bo'lingan qismlar harakatlanib bir ikkinchisiga yopishib yigit tirik holatda tika turadi shunda yigitga qarab turib meni robbim deb ayt deydi yigit aytadiki seni dajjol ekanligingga yanada iymonim ziyoda bo'ldi ey insonlar bu bizlarga rasululloh sollallohu alayhi vassallam xabar bergan dajjoldir endi u mendan keyin ki hech kimni o'ldirishlikka va tiritirishlika qodir bo'lmaydi deydi shunda dadjol uni o'ldirmoqchi bo'lib qo'lidagi qilich bilan bo'yniga urganida nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar Alloh uni bo'ynini misdan qilib qo'yadi ya'ni qilichni har qancha urmasin qilich u bo'yniga o'tmaydi dajjol mana shu joyda nmid bo'ladi shomga qaytib ketadi mana shu vaqtda qiyomatning eng katta alomatlaridan ajiblaridan iso masih alayhisolamning osmondan tushib kelishligi boshlanadi alloh taolo qur'oni karimda iso alayhissalom haqida aytadi nasroniylar isoni yahudiylar o'ldirdi deyishadi lekin iso alayhissalom o'lgan emasholbuki ular uni o'ldirganlari ham osganlari ham yo'q faqat ular uchun boshqa birov isoga o'xshatib qo'yildi xolos ya'ni iso alayhissalomni tutishlik uchun askarlar kelgan paytda iso alayhissalomni alloh taolo Allah, osmonga ko'targan bo'ladi va mana shu 12 ta havoriysini ichidan eng yoshi o'zini ixtiyori bilan 3 marta men deb chiqqan paytda iso alayhissalomni shakliga o'tib qoladi mana iso alayhissalom qissasida eshitganmiz iso alayhissalom osmonga ko'tariladigan kunda o'zini 12 ta havoriysini oldiga g'usul qilgan holatda chiqadi ya'ni chiqqan paytda sochlaridan suv tomchilari tomib turadi ularga qarab turib kimilar xohlaysizlar meni shaklimga o'xshab qolishlikni va meni o'rnimga olib chiqib o'ldirishliklarini ya'na bitta odam men desa menga o'xshab qoladida meni o'rnimga olib chiqib o'ldiradi ular deydi shunda mana shu o'n ikkita kishidan eng yoshi chiqib men deydi yo'q deb o'tkazadi kim deb so'raganda uch marta so'raganda ham shu yigit turadi shunda ha sen deyishligi bilan iso alayhissalomni shakli unga o'tadi iso alayhissalom sahih hadislarda keladi osmonga ko'tarilib ketganidan keyin askarlar kiradida isoga o'xshagan yigitni olib chiqib ketib osib o'ldirishadi va ular biz isoni o'ldirdik xochga ildik deydilar Alloh taolo aytadiki holbuki ular uni o'ldirganlari ham osganlari ham yo'q faqat ular uchun boshqa birov isoga o'xshatib qo'yildi xolos albatta iso haqida talashib tortishgan kimsalar uning o'ldirilgani o'ldirilmagani haqida shubhada qolganlar u haqida faqat gumonga boradilar xolos uni o'ldirmaganlari aniqdir bal rofahulloh balki alloh uni o'zining huzuriga ko'targandir olloh qudrat va hikmat egasi bo'lgan zot hali ham hal, nasroniylarda mana shu gumon bor isoni o'n ikkita havoriysi bo'lsa ular kirgan paytda o'n ikkita odamni bittasi isoga aylanib qoldi qoldishk suratiga isoning suratiga kirib qoldi o'n bitta qoldi agar bu o'n bittasi bu haqiqiy iso bo'lsa 12-chi havoris qani deyiladi ya'ni ular isoni aniq o'ldirmaganligiga o'zlari ham ishonadi shubhada ekanligini o'zlari ham biladi alloh taolo quyida o'ldirgani ham yo'q xochga ham yilgani yo'q deydi iso alayhisalom tirik alloh taoloning huzurida mana shu alomatlar zohir bo'lgan paytda albatta bu tushadi siz bilan bizning e'tiqodimizni bir qismi bu bunda shubha qilib bo'lmaydi alloh taolo iso haqida aytadi albatta iso qiyomat soati haqidagi bilim alomatdir baz sizlar u soat haqida hargiz shubha shak qilmangiz zuhru surasi oltmish birinchi oyat boshqa oyatda olloh taolo aytadihar bir ahli kitob o'limi oldidan unga ya'ni isoga albatta iymon keltirur qiyomat kunida esa u bularning zarariga guvoh bo'lur demak iso alayhissalomni tushishligi haqida shubha qilib bo'lmaydi shubha qilgan odam mana shu oyatlar haqida shubha qilayotgan bo'ladi iymondan ajrab qoladi iso alayhissalom tushihligi haq alloh taoloning sarih <laughs> oyatlari bilan sabit bo'lgan Dajjal shomga qarab ketdi sahih hadislarda keltiriladi fitna avj olib turgan paytida Dajjalning fitnasi avj olib turgan paytda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar damashqdagi masjidning sharqiy tomonidagi oq minora oldiga iso ibn mariyam tushadi Dajjal yer yuzi bo'lib aylanib yurar ekan so'ngra musulmonlar damashqda qolgan musulmonlar va ba'zi rivoyatlarda mana Imom Mahdi boshchiligidagi musulmonlar damashqqa to'planib qo'rg'onlarga berkinib Dajjalga qarshi urushlikka tayyorgarlik ko'rib turishadi dajjol madinadan qaytib damashqqa boradi imom mahdiy boshchiligidagi rivoyatlarga ko'ra musulmonlar yashirinib turgan qo'rg'onga o'zini askari bilan kelib urushlikka turadi musulmonlar tong otganda dajjol va uni yordamchi bo'lgan yahudiylari bilan jang qilamiz deb taylanib turar ekanlar kechasi takbir aytib qolinadi shunda ular shunday qaraganlarida osmondan iso alayhissalom tushib kelayotganligini ko'rishadi nabiy sllloh alayhi vasallam iso alayhissalom tusisligini tasvirlab shunday aytadilar men va iso oramizda nabiy bo'lmaydi u albatta tushguvchidir uni ko'rsangiz taniysiz o'rta bo'ylik oq qizil yuzlik ikki ko'ylak kiygan holda boshi xo'l bo'lmasa ham sochlaridan suv tomgandek tushib keladi ya'ni daqiq vasf nozik joylargacha tushuntirib beryapti qachon tushadi musulmonlar damashkdagi hollarida mana aytdik hadisda Dajjal bilan birga Yahudilardan 70 mingtasi ergashadi deb aytdik Bular mana shunday jangga tayyorgarlik ko'rib turgan paytda osmondan tushib keladi sahih hadislarda keladi ular saf tortib tayyorgarlik ko'rib turgan paytda bomdod namozi vaqtida takbir aytiladi. ularning imomi eng yaxshisi bo'ladi mana Mahdi deb aytgan bo'ldik qiyomat qoyim bo'lgunicha ummatimdan bir toifasi haqda turib iso ibn maryam tushgunicha jang qiladilar ularning imomi tushganidan keyin isoga keling bizga namozga o'ting deydi ya'ni iso alayhissalom damashqdagi katta masjidni sharqiy minorasini oldiga ikkita farishtaning qanotiga qo'lini qo'ygan kolu holatda tushib keladi iso alayhissalomga imomga o'ting deganlarida iso yo'q siz gizge, bir birlaringizga amirsizlar ollohning bu ummatga bergan ikromi deydi ya'ni iso alayhissalom payg'ambar bo'lgan ruhulloh bo'lgan iso alayhissalom musulmonlarni imomini orqasidan ma'mun bo'lib namoz o'qiydi bu Alloh taolo ummati Muhammadiyaga e bergan fazildir nabiy sollloalayhi vassallom iso haqida aytadilar uning hidi xushbo'y bo'ladi uning hidini hidlagan har bir kofir o'ladi uning hidi ko'zi yetganchalik masofaga yetib boradi dajjol va kofirlar iso alayhissalomni osmondan tushib kelayotganini ko'rganlarida orqalariga qarab qochib qoladilar iso ibn Maryam dajjolni quvib lut shahri oldiga borganda yetib boradi ba'zi rivoyatlarda Baytul Maqdisdagi lut degan eshigini oldida deb aytilgan. allohning dushmani isoni ko'rishligi bilan xuddi tuz erigandek erishni boshlaydi rasululloh aytadilar agar iso uni o'ldirmasdan tek qo'yganida erib o'lib ketardi lekin iso nayzani oladida erib bo'lgucha uni tanasiga urib qonlar chiqaradi mana shu bilan u o'ladi nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar so'ngra iso aytadi olloh o'lmaydi lekin bu o'ldi nima degani de edi men ollohman deb davo qilar edi bu so'ngra bu fitna tugagandan keyin dajjol fitnasini iso alayhissalom nihoyasiga yetkazganidan keyin mana shu fitnaga uchrab sobit turgan mo'minlarga ro'bara bo'lib bu fitnaga uchragan kishilarning yuzlarini silaydi ularga taskin beradi va ularning jannati ekanligini jannatdagi darajalar haqida gapirib beradi Dajjal fitnasi sobi turganlarga jannat bor iso alayhissalom yer yuzini hukm qilishlikni o'zini qo'liga oladi imomi buxoriy va muslim sahihlarda keltirgan hadisda rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar jonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki iso ibn maryam sizning huzuringizga odil hakam bo'lib tushadi endi qiladigan ishlari Xochni sindiradi ya'ni nasroniylik belgisi tugaydi ya'ni krestni yo'q qiladi to'ng'izni o'ldiradi dajjolni o'ldiradi hamda jizyani bekor qiladi mana shu to'rtta ish iso alayhissalom qiladigan ishlar ya'ni jizya berib islom yurtida boshqa dinda yashagan kishilar jizya berib zimmiylar deyiladi yashagan lekin iso alayhisalom tushgandan keyin islomdan boshqa dinni yer yuzida qo'ymaydi deb aytadi nabiy alayhi sollayhisalom aytadilar meni ummatimdan ikki toifa bandani ikki toifa kishini alloh taolo dozoqdan saqladi ularning birincisi hindga g'azov qilgan jamoani ya'ni muhammad ibn al qosim ismli kishi 18 yoshli yigit hindni birinchi marta fath qilgan amir bo'ladi mana shu kishilarni mana shu hindga g'azov qilgan kishilarni alloh taolo jahannamga yuzlarini harom qiladi hamda iso ibn maryam bilan yajuj majuz qissasida sobit turgan kishilarni nabiy sollallohu alayhi vasallam. iso alayhissalom mana shunday bir ishlarni qilib turgan paytda ana shu qiyomatning yana bir dahshatli alomatlaridan keyingisi zohir bo'ladi mana aytganmiz qiyomatning mayda kichik alomatlarini birini ikkinchisiga bog'liq joyi yo'q orada yillar o'tadi bir ikkinchi har bog'liq bo'lmaydi lekin oxir zamonning katta alomatlari birinchisi zohir bo'lishligi bilan undan keyin paydo pay keyingilari bostirib keladi va keyingi kelayotgan fitna birinchisidan ko'ra kattaroq bo'ladi iso alayhissalom mana shu ishlarni qiladi Xochni sindiradi dajjolni o'ldiradi to'ng'izni o'ldiradi hamda jizyani bekor qiladi Odamlarning orasida yaxshilik ziyoda bo'ladi mana shunday bir chiroyli holatda hayot davom etib eti ketayotgan paytda juda bir xatarli ishlarning biri boshlanadi iso alayhissalomga shunday vahiy keladi ularni yengishga hech kimning quvvati yetmaydigan bir qavmni Alloh yuborganligi haqida iso ibn mariyamga vahiy keladi ya'ni shunday bir qavm yuborildi insonlarni ustigaki bularni yengishlikka hech kimni toqati yetmaydi bu yajuj va majuj bo'ladi Dajjal vaqtida iso alayhissalom keldi iso alayhissalom vaqtida yajuj va majuj naskeldi Alloh taolo iso alayhissalomga meni bandalarimni toqqa olib chiqib ketdi deb buyuradi chunki bu shunday fitna bo'ladiki insonlar ularni roparasa turishlikka jang qilishlikka toqatlari bo'lmaydi iso mo'minlarni toqqa chiqib ketishlari buyurildi, olib chiqib ketadi hamda de, dengiz to'lqinlaridek yajumajuda iborat to'lqinlar bostirib keladi imom ahmad nasoiy sunalaria rasululloh sollallohu alayhi vasallam meni ummatimdan ikki jamoani Alloh dozoqdan saqladi hindga g'azot qiladigan jamoani hamda iso ibn Maryam bilan birga bo'ladigan jamoani yan mana shu ikkita işte jamoat jannatiyligi payg'ambarimiz tomonidan bashorati berildi so'ngra yajuj va majuj yuboriladi ular kimlar ular odammi yo bir boshqa toifami ular odam odam alayhissalom zurriyotidan inshaalloh keyingi darsda batafsil ular haqida gaplashgan bo'lamiz qur'ondagi kaf surasida yerni fath qilib egallagan solih podshoh zulqardayn haqida olloh taolo bayon qilib aytadiki Bayna min la zulqarnay to ketayotib ikki tog' o'rtasiga yetib olgach u tog'lar ortida biron gapni anglay olmaydigan qavmni uchratdi ya'ni dunyoni fat qilib zulqarnay ketib borar ekan ikki tog'ni o'rtasiga o'tgan paytda bir qabilaga ro'bara bo'ldi bu qabila mana la yakadu, bir so'zni anglay olmaydigan qavm mufassillar aytadi bu qavm shunaqa bir ajib bir lug'atda ajib bir tilda gaplashardiki zulqarnayn tushunmadi ularni tilini o'rtaga tarjimon kerak bo'ldi bir tarjimonni olib kelishudi zulqarnayn buni tilini tushunmadi u tarjimonni tilini tushungan yana bitta tarjimon olib kelindi xullas tarjimonga tarjimon tarjimonga tarjimon bo'lib o'rtada 30 ta odam tarjimonlik qilgandan keyin zulqarnayn ana shu qavmni gapini tushundi La yakaduna qawla. bir qavmni tilini tushislik uchun bitta tarjimon yetadi chunki ma'ruf mashhur til bo'ladi bitta perevodchi bo'ladi ish bitadi. lekin bu shunaqa bir til shunaqa bir qabila ediki ta perevodchi kerak bo'ldi ular aytishdi ular ey zulqarnay shak shubhasiz shu tog'lar ortidan chiquvchi yajuj majuj qabilalari yer yuzida buzg'unchilik qiluvchilardir ya'ni odam mana shu chiqadigan joyi ikkita tog'ni orasi bo'ladi kofir fojir qotil bir xalq o'zlarini yerlaridan shu mintaqaga chiqib kelsalar odamlarni o'ldirib nomusiga tegib yo'llarni to'sib mol mulkini talab hamma yoqqani fasodga to'ldirib yana o'zlarini yerlariga qaytib ketadilar odamlar ulardan bezor bo'lganligidan zulqornnanga shikoyat qilishyapti ularda chiqadigan joyi bitta joy mana shu ikkita tog'ni oralig'i mana shu joyga agar biror bir to'siq qilib bersang senga bir xizmat haqi beramiz degan biz ey zulqarnayn ya'ni qavm aytyapti bizlar senga bir miqdor to'lov to'lasak sen biz bilan ularning o'rtasidan bir sad, bir to'g'on qurib berurmisan ya'ni xizmat haqingni beraylik o'rtaga bir to'g'on qurib ber zulqarnayn bu yerlarga nima uchun kelganligini bayon qilib Zulqarnayn aytdi parvardigorim menga ato etgan saltanat sizlar beradigan moli dunyodan yaxshiroqdir ya'ni men bu yerga dunyo talab qilib kelganim yo'q tavhidni yoyish uchun kelganman solih podsho deyishini sababi mana keyingi oyatlardazulqarularga zolim bo'lgan kimsani albatta azoblagaymiz so'ngra parvardigoriga qaytarilgach u zot uni yanada dahshatli azob bilan azoblar. endi iymon keltirib yaxshi amallar qilgan zotga kelsak uning uchun go'zal oqibat jannat mukofot bo'lar. biz ham unga ishimizdan oson yengillanib beramiz. ya'ni bu kishini maqsadi mu'minlarga kofirlarni yengishlikda yordam berardi dunyo qugan dunyoni fath qilib o'zini ostiga, qo'l ostiga birlashihlik maqsadi bo'lgan emas bu kishida ularni talabiga zulqaya nima deb javob berdi makkanni fihi robbi Fa'inuni biquwwa aj'al baynakum wa radma. bas sizlar menga mol va dunyo bilan emas balki quvvat bilan yordam beringlar men sizlar bilan ularning o'rtasiga bir devor bino qilay alloh taolo u kishiga barcha ilmni va quvvat sabablarini bergan edi temirmidi ishlab chiqarishmidi qandaydir korxonalarmidi nimaiki bo'lsa o'sha davrda zulqarlanga berilgan edi kuch quvvatni hamma sababi bor edi endi yani zulqarnayn mana shu sabablarga yana eng asosiy sababni qo'shgan edi allohga bo'lgan tavakkulni hech qachon inson quvvatiga ilmiga boyligiga tanish bilishiga suyanmasligi kerak bu narsalar faqat sabab Allohga tavakkul qilish kerak zulqarnayn u odamlarga Allohga tavakkul qilishlikni o'rgatdi <laughs> <laughs> Atuni <laughs> hadid. <laughs> Sizlar menga temir parchalarni keltiringlar ularda bor bo'lgan hamma temirni mana shu ikkita tog'ni o'rtasiga ikki chekkasiga yog'och qilib o'rtasiga tashlashdi mana shu ikkala tog'ni o'rtasi ko'miladigan darajada temir yig'ildi sizlar menga temir parchalarini keltiringlar tog' temir parchalari ikkala tog' bilan barobar bo'lgach zulqarnayn bosqonlar bilan dam uringlar dedi ya'ni o't yoqinglar dedi bas qachon u temir tersaklar qizdirilib o't qilgach eritgach dedi menga eritilgan mis ham keltiringlar uni temir parchalarining ustidan quyurman ya'ni ana shu temirni qizitib eritib ikkita tog'ni o'rtasini to'sib tashlagandan keyin temir bilan ustiga eritilgan misni quydim ya'ni yana ham mustahkamroq bo'lishlik uchun yana ham bir chidamli bo'lishligi uchun endi dajjol yajuj majujlar o'sha tog'ni orqasidan chiqib kelishlikda endi ular u to'siq ustiga chiqishga ham uni teshib o'tishga ham qodir emaslar ana shu qiyomat soati yaqin bo'lib taqdir qilingan vaqtgacha dajuj va Majuj qabilalari shu devorni teshishlikka har kuni harakat qiladi rivoyatlarda keladi har kuni teshishadi ozgina teshib ochiladi devor deyarli o'tib ketadoigan holatga kelib ertaga teshib chiqamiz deb kelgunga qadar ertasi kuni dam olishib qaytib kelguncha alloh taolo qudrati bilan devorni asl holatiga qaytarib qo'yadi rivoyatlarda keladi har kuni kavlaydida endi teshikka yaqin bo'lgan paytda ularni boshlig'i ketdik ertaga teshib chiqamiz qaytadi qaytib kelsa yana devor boygi holatda ba'zi rivoyatlarda de, inshaalloh deb qo'yar ekan oxirida ertaga teshib chiqamiz inshaalloh deb shunda ana shu holatda qoladi va teshib chiqadi ular deydi birodarlar ular bor ular bor. Nabiy sollallohu alayhi vasallam zamonlarida bir kishi kelib ana shu zulqarnayning sabdini, devorini ko'rganligini aytadi ikasrda keltiriladi sifatlab ber deganida falon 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 sifatini aytganda o'sha saddi iskandariy bo'ladi deb aytadi ana shu zulqarnayning urgan devori deb aytadi bu bor hali ham kavlashyapti şey birodarlar kunlarni birda nabiy sollallohu alayhi vasallam cho'chab uyg'onib ketarlarda, arablarning holiga voy bo'lsin zulqarnayning devori mana shuncha teshaldi ko'rsatadi bir ming to'rt yuz yil burungi endi devor kutdi ish bitgandan keyin bu parvardigorim tomonidan bo'lgan bir marhamatdir mana men qilib qo'ydim ya'ni insonda bo'ladiku ba'zida bir ish qilib qo'yibturi bunday haligi ko'rib qo'yinglar mana degandaqa zulqarnayn solih kishi ekanligini ko'ringki bu parvardigorim tomonidan bo'lgan bir marhamatdir endi qachon parvardigorim yajuj va Ma'juj chiqadi deb va'da qilgan vaqt kelganida ya'ni qiyomat qoyim bo'lishi yaqin qolganida o'zi u to'sqinni tep tekis qilib qo'yaur parvardigorimning vadasi haqdir Allohning va'dasi haq bir kun keladi u to'siq teshiladi yajuj va Ma'juj yer yuziga bostirib chiqib keladi ana shu chiqib kelgan kunda nima bo'ladi u kunda qiyomatda odamlarning odamlarni bir birlariga aralash aralash quralash qilib tashladik sur chalingach ularning barchalarini to'pladik ya'ni yajuj majuj chiqqandan keyin ularning adadi shunday ko'p bo'ladiki xuddi dengizni suvi birini ustidan ikkinchisi oxlab kelgandek birini ustidan ikkinchisi oxlab to'lqindek bostirib keladi insoniyatni halok qiladi yer yuzini to'laligicha o'zlariga hukmronligiga oladi mana shu paytda alloh taoloning yana bir mo'jizasi sodir bo'ladi inshaalloh bu haqida ertaga bo'ladigan suhbatimizni davom etkazamiz va rahmatullohi va barakatuh